kalbim ziyorga çoğlar. Mehrini soçar buhal. Toy kılmakka bil boğlar. Dasturxon açar buhal. Yaxshilar yig'ilgan cho'q. Yaxshi kundir aslida. Elning oldidan o'tmoq bor o'zbekning naslida. Taxtdagi bu yigitni podshoh deymi yoki xon, ilohim baxtli bo'ling. Asilbek va Gulzorxon bugundan baxt qasriga ilk qadamlar tashlanur. Yangi umr, yangi baxt, yangi hayot boshlanur. Assalomu alaykum, baxtli oqshomning baxtiyor ishtirokchilari. Aziz ota-onalar, aka-ukalar, opa-singillar. Bugun bu yerga yig'ilishimizning sababi hammamizga ma'lum. Siz bizga dasturxon yozib, farzandlarning sevgisini, muhabbatini tantana qilayotgan ikkala oila, ikkala xonadon, Nurqul aka va Gulsanam opa, Avliyo Qurovlar, Ahmedjon va Nargizaxon, Ro'za Nazarovlar xonadonlari o'rtasida chiroyli tantananing, milliy an'ananing guvohi bo'lib turibmiz. Ya'ni ikki oilaning ikki farzandi, siz bizga ta'zimda, ehtiromda turgan ikki yosh, qalbi quyosh, bugundan e'tiboran bir-birlarga yaqin sirdosh, xonadosh bo'layotgan yoshlarimiz, Aslibek va Gulzorxonlarning baxt va nikoh to'ylari misol oqshomi sabab to'plandik. Shu fursatdan foydalanib, avvalo bu ikkala yoshga uzoq umr, baxt, saodat, sihat, salomatlik va porloq kelajak tilaymiz. Azizlar, bilamizki mana shu Avliyo Qurovlar ham, Ro'za Nazarovlar ham bir emas, bir necha bor el oldiga dasturxon yozib, elning hurmatiga sazovor bo'lib kelayotgan, eng ko'zga ko'ringan, eng namunali sulolalardan hisoblanadi. Mana shu ikki baxtli oila ichidan qurilayotgan yangi oila, Aslibek va Gulzorxonlar ham ota-bobolari singari elning hurmatiga sazovor bo'ladigan serfarzand, serdavlat oilalardan biri bo'lsin deb niyat qilamiz. Bilamizki, mana shu ikki yosh bir-biriga ko'ngil qo'yib, sevib, sevilib, mehr muhabbatga tayanib, sevgi sadoqatga suyanib, hayot yo'llarini birlashtiryapti. Mana shu yoshlarning birlashayotgan hayot yo'llariga ezgulik urug'lari sochilgan bo'lsin. Har qadamda baxtga, omadga, quvonchga, shodlikka duch kelib yashash baxti mana shu yoshlarga nasib qilsin. Aziz kelin-kuyov, Aslibek hamda Gulzorxon, bugundan e'tiboran mana siz mustaqil hayotga qadam qo'yapsiz, turmush qo'yapsiz. Siz shunday turmush quringki, atrofdagi o'zini eng baxtliman deb hisoblab yurgan insonlar ham sizning hayotingizga havas ko'zlari bilan boqsinlar. Siz shunday turmush quringki, sizdan keyin turmush quradigan yoshlar sizni hayotingizni o'zlariga andoza qilib olsinlar. Bugun sizlar mana shu kelin kuyov deb, Aslibekka kuyov, Gulzorxonga esa kelin deb murojaat qilib turibmiz. Albatta bugun birlari kelinlik, birlari esa kuyovlik maqomida turibdilar. Kelinlarim, birgalashib bitta yaxshi niyat qilamiz. Mana shu yoshlarga birlariga kelinlik, birlariga kuyovlik maqomi nasib etgan ekan, oradan ma'lum muddat o'tib, birlariga otalik, birlariga esa onalik maqomi nasib etsin deganlar bo'lsa, to'yga yaxshi niyatda kelganlar bo'lsa, chiroyli bitta gulduros qarsak chalib qo'yamiz azizlarim. Rahmat, kimki olqishlayotgan bo'lsa, kimki muborakbod etayotgan bo'lsa, ularni uylarida ham yaxshi kunlar, to'ylar ulanib boraversin. Keling azizlar, bugun mana ikki tomon qudalar kelishgan holda to'yxona tanlashda hech ham adashmaganlar. Bugun tumanimizning eng ko'zga ko'ringan to'yxonalardan hisoblanmish Charog'on to'yxonasida to'y tashkil qilingan. Juda ham ko'rkam, shinam, keng va yorug' to'yxona. Mana shu to'yxonaning yanada ko'rkiga ko'rkni kelin bilan kuyov qo'shayotgan bo'lsa, mana shu davrga faiz bag'ishlovchi tabiiyki san'atkorlar hisoblanadi. Bugun to'yda xizmat qilishga shaylanayotgan olot san'at osmonining porloq yulduzi o'zining shirali ovoziyu yoqimli sozi bilan
insonlar ko'ngildan joy olishga ulgurgan san'atkor. Nafaqat Olotda, nafaqat Qorako'lda, butun viloyatimiz bo'ylab, hattoki respublikamiz bo'ylab o'z muxlislarini to'plashga erishgan xonanda, san'atning kamer yo'nalishining yetuk mutaxassisi, mehr, muhabbat va sadoqat kuychisi Farhodjon G'oyibovni qo'shiqlardan mahramat bo'lamiz. Albatta san'atkorlarga majburmiz. Bir juft qo'shiqdan keyin kelin-kuyovlarga o'tirishga ruxsat. Mehmonlarga yoqimli ishtaha, san'atkorlarga esa yaratgandan kuch-quvvat so'rab to'y davrasini boshlab yuboramiz. Marhamat.